Ota onaga do'q popsa qiladigan siz bilmaysiz, jim turing, pishqiradigan odam u namozida o'zini charchatib qo'ygan bo'lar ekan, xolos. Hech qanday undan u namozda foyda yo'q. Ibn Abbosdan rivoyat qilinadi, bir mu'min musulmon insonning musulmon ota-onasi bo'lsa, ularga yaxshilik qilib, uning savobini kutgan holda tong ottirgan bo'lsa, Alloh unga jannatning ikki eshigini ochadi. Shu yerda ota-onasi borlarni tabriklayman. Alloh muborak qilsin. Jannatingiz bor. Jumadagi shoshing. Har qanday tijoratingizda, har qanday uchrashuvingizda tufu qilingu ota-onani oldilarga boring. Bu baxt, bu saodat. Mana jannat. Jannat turibdi desa boshqa narsaga yuguradimi? Axlat narsalarga undan jannatdan boshqa narsa axlatda. Hammasi. U nima chaqa-chuqa narsalarda, qadri qimmati bir yog'i urush janjal bo'lgan narsalarda. Ota-onasi bor odam jannati bor odam ekan. Mana hadis. Alloh unga jannatning ikki eshigini ochadi. Agar faqat biri bo'lsa, ya'ni ota yo ona, biri bo'lsa bittasini ochadi. Agar farzand ota-onadan birining g'azabini chiqargan bo'lsa, o'sha shaxs rozi bo'lmagunicha undan Alloh rozi bo'lmaydi. Ota-onaga zulm qilgan bo'lsa hamma deyshtdi. Ibn Abbos zulm qilgan bo'lsalar ham dedi. Demak, ota-ona zulm qilgan taqdirda ham ularning zulmiga javob qaytarmasdan yaxshilik qilishda bardavom bo'lish jannatiy farzandlarning belgilari ekan. Ota-onaga hech qachon, hech qanday zarra miqdorda ularga biz zulm qilishga, ularga teskari yurishga, ularga xafa qiladigan ishlarni qilishga, ularni mahzun qiladigan ishlarni qilishga hech qanday haqqimiz yo'q ekan. Ota-onaning xizmati shu darajada ulug', shu darajada buyuk, shu darajada go'zal ekanki, banda gunohi kabira qilib qo'ygan bo'lsa, o'sha gunohi kabirasini ota-onaning xizmatiga astoydil qalbini Allohga bog'lab, ularni xizmatiga astoydil beliga belvoq bog'lasa, Alloh taolo u kabira gunohini ham o'chirib yuborar. Kimni najotini ko'rsangiz, kimni muvaffaqiyatini ko'rsangiz, bilinki u ota-onasini duosi. U duo qilishi biladimi, duo qilishi bilmaydimi? Duo qilish uzundan uzun undamas. Mana bu yer qalb yumshoq qolsa bo'ldi. Ota-onamizni duolarini olaylik.